Uchqunaga, Chilonzor, 24-kvartal kelganman. Shundan Shirin chorrahadan 500 metr yurasizlar, yo'ldan ikkinchi дом, 48-дом. Xo'sh, ikki xona, birinchi etaj, remonti yo'q, mana podyezddan kiraverish. Mana bu yoqlar mana vanna, tualetlari mana bu yoqda alohida, mana bu yoqlarni ham ko'ringlar. Remont endi remont talab, lekin santexnika, batareya, romlar almashgan ekan. Mana bu span. Devorlar hamchi bir sidra oldin remont bo'lgan. Shunda bir tekislab olsanglar, chiroyli uy bo'ladi. Xo'sh, betimiz общий 42 kvadrat ekan. Mana bu zal. Zal. Endi nimadirlar qoladi, nimadirlar chiqib ketadi. Mana bu yoq oshxona, mana o'zini joyida turibdi. Mana bu orqadachi, agar огород ochaman desanglar, mana joy ham bor ekan. Bemalol огород ligi joylari bor. Xullas, срочно egalari pul zarur. O'shanga sotishyapti, o'zi 50 mingdan kelayotgan ekan. Men borib kelib shu gaplashib, narxini 45 500 qo'ydik. Ozgina yana o'tadigan joyi bo'ladi. Pastda egalari nomeri, aloqaga chiqinglar, tamom.